Sharqi Turkistonga Xitoy o'lkalaridan taklif bilan o'qituvchi qabul qilish plani o'tirib qo'yildi. Xitoy hokimiyati har xil nom va bahonalar bilan Sharqi Turkistonga ko'chman Xitoylarni ko'plab yerlashtirish plani uzluksiz davom qilyotdi. Xitoy hokimiyati har xil nom va bahonalar bilan Sharqi Turkistonga ko'chman Xitoylarni ko'plab yerlashtirish plani uzluksiz davom qilyotdi. Xalq to'rining bergan xabariga qaraganda 16 may kuni Xitoy doiralari Sharq Turkistonning Urumchi shahrida 2017-yillik o'tir boshlang'ich va yasli o'qituvchilarni taklif qilish axborot e'lon qilish yig'ini ochgan bo'lib, bu yig'inda Sharqi Turkistonga Xitoy o'lkalaridan yangidan 22 ming nafar 972 o'qituvchini taklif qilish plani o'tirib qo'yilgan. Sharq Turkistonga Xitoy o'lkalaridan o'qituvchi qabul qilish uchun to'rda tizimlatish vaqtining 5-oyning 15-kunidan 5-oyning 21-kunigacha bo'lganligi, 100 turani imtihon, siyosiy jihatdan tekshirish, salomatlik tekshirish, tarbiyalash vaqtini bekitish va taklif qilib ishiltish qatorliqlarni viloyat, shahar va oblast qatorliq o'rinlar o'z oldiga bekitadiganligi bildirilgan.